2, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Tez roge bekimlisan. Darahor kasige. Yutkizgen kaçeli döçet. Mamile, darahor kasige ot. Darahor kasige. Ha, qo'lga tushdingmi? Yur bu yoqqa. Qo'lini qo'rqatib tushgan. Etudimi daraxt orqasiga tekindim. O'zday. Chaqlotkaga. Qo'rqayapsanmi? Endi qo'rqayapsanmi? Hali ham qo'rqmadingmi? Qani? Qani? Hammasini birdan ichmay ketma-ket iching, xo'pmi? Xo'p. Endi kirib dam oling. Bora qoling. Qizlar, nima qilib turibsizlar bu yerda? Muolajaxonaga kiringlar. Xo'p bo'ladi. Otaxon, siz ham palatasiga kiring. Chaqqon, chaqqon. Ranoxon. Labbay. 8-chi palatadagi bemorni darhol ringingga boring. Господа курсанты! Да, капитан! Поздравляю вас с окончанием первого курса мореходки! Спасибо, капитан! Родина может гордиться такими сыновьями, как вы! Уз ватаным я хазмат кыламан! Здравствуйте! Здравствуйте! Снимите меня, пожалуйста! Ладно! Mana bu bizani kema. Man mana shu kemada
suzib yuraman. Ye? Mana shu kemada xizmat qilaman. Shundami? Ha, voy, mana shu kemada. Ye? A bu televizorda ko'rganimda harbiy flot kemalari katta bo'lardi-yu, Titanik bor-ku, o'shanaqada yurasan deb o'ylagandim. Yo'q, u o'qishdan keyin, dada, o'qishdan keyin. O'qishni bitirib, meni ham o'sha katta Titanikka kapitan qo'yishar ekan. Mana ko'rasiz, hammasi o'qishni bitirganimdan keyin bo'ladi. Bunda biz mayda-chuyda ishlar bor-ku, bozor o'char, kerakli narsalar bor-ku, o'shani hammasini mana shu kemada hali tushundingizmi endi? Aytgancha, menga qara, u yog'i qishini juda sovuq deyishadi. Qiynalmadingmi? Voy, sovuq bo'lgani bilan, u yoqda hayot vobshe boshqacha. Yo'q. Kemada kirib kelsangiz, katta shahar, duf, etib mushay otganday yonadi. Qilib yotgan bo'lsa kerak, ha? Voy, qor vobshe ko'p. Biz qishda bolalar bilan lijga uchgani boramiz, bir xil paytda. Chana, pana uchishga boramiz. Yaxshi o'rganib oldim. Hammasi yaxshi ketyapti. To'xta, to'xta. Sen u dengizda yurasanmi yo tog'da chang'i uchib yurasanmi? Yo, yo. Dengizda ham yuraman. Ha. Dengizda endi nima deydi? Kuz, bahor. Mana unaqa paytlarda dengizda suzish yaxshi. Aqshda dengizda hamma yo muzlab qoladi-yu. Muzlab qolgandan keyin biz hammamiz toqqa ketib o'sha yerda chang'i uchamiz. Haligi hamma jismoniy mashqlarni o'sha yerda davom ettiramiz. Shu bu rejalarimiz qanaqa endi? Masalan, sog'indim. Sizlar bilan A bu ko'chada ham 30tasi turib chekili. Dada, men axir 1 yil kelmadim. Shu bolalar bilan ozgina aylanib kelay, qolgan 3 oy yozni xudo xolisi uyda. Xullas ko'chaga chiqmoqchisiz. Agar mumkin bo'lsa. Mayli, bora qol. Rahmat bora, dada. Ruxsat. Mana qarang dada. Mana u meni Andrey Sergeyevich degan domlam bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Mana u joyda bo'ldi. Kursdoshlarim bilan chana uchib qaytib kelayotgan paytimiz, hammasi shunda. Shu tushundim dedim. Bo'ldi, ko'rdim, ketaver. Bo'ldi. Rasmlarni yaxshilab ko'rib oling. Mayli. Kofi. Yo'l qo'ydingizmi? Seni sallab bilmaysan-da. Kelli, kelli, qara, qara.
gapni post kallasi. Shu o'rgilay. Biz qulchilikka keldik. Azamatjon, hammamizni ko'zimiz oldida katta bo'lgan bola. Endi Vazirxon qizingiz ham yosh sal o'tganda. Sal. Endi bu yog'ini o'ylab ko'ring. Voy, nimasini o'ylaydilar? Nimasini o'ylaydilar? Ha, qizlarni uzatsalar, shunchalik yigitga uzatadilar-da. Ha, to'g'ri. Keyin mundoq qaraganda bir-biriga moska o'xshabroq turibdi. O'xshab turibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi yuribsanmi, qo'qanda? Voy, bo'ylaringda o'zim o'rgilay. Men o'g'lingizga tegmayman. Astag'firlo. Astag'firlo. Nega? Boshqasini sevaman. Voy, astag'firlo. Nimaga indamaysiz? Endi gapiring. Hech ham kutmadim, mana shu qiz shunaqa gap chiqadi deb. Voy ulay. Voy astag'firlo. Nima dedi? O'zi bir tirik yetim bo'lsa. To'g'ri dey, nima turtas? Sovchilar ham tirna qator bo'lib turishgani yo'q-ku? Qani qo'linglarni ochinglar. Xafa bo'lmang. Iloh amin. Alloh akbar. Vaziyat xafa bo'lmang. Choyingizdan ham urgimi? Turing. Choy yaxshi bo'lardi bir piyola. Tovba qildim ey. O'tiringlar bir pas. Qo'ylar qizingizni qirq qiz bo'lib qolmasin deymizda. Yuring. Ozroq o'tirsanglar bo'lardi. Qani ketdik. Qani bo'llar. Ketdu tez ha. Operativni bo'l, operativni. Turandilar, olg'a. Да ладно. Давай вечером встретимся в кафе. Да ты знаешь, я не могу. Mana u qiz kecha bayroq ko'targan qizmi? Qaysi? Bunday qarab tursam, nechog'i o'xshaydi. Istimiz malikasi yu. Abdulla, baland orga osilmi? Yo'q, o'chirchi. Yo'llar bor. Ну ладно, я пошла. А я с тобой. Я бым торыма. Бориң өтмейді барыбы. Саллана білмадым о, лекин маши қыз маники бол. Алыс, өзің айтқан. Е, қолыңнан келеді. Қолыңнан ойнайсаңмы? Ой! Қалай? Дақшақ Нима киіп алдың? Кесеге көргезме савдада кастинг болады. Зал су қойғанда ішіп, шу махал май шығып келемін. Хаммалар аузы ашылып қалады. Дақшат болады. Ертеге дақшат болады. Кірсем айлым болса? Кір. Хал шунақа зор боп кетаман. Хамма мені тамаша қылады. Мұнақасыға, мұнақасыға, яна мұнақасыға. В общем, озғыны семіршім керек екен. Нымалы депсан? Семірма, ұйырге балан бойлы озғыланы олышады, Сары. Ей, жан кетейді оша қытырын, дәйін оларын. Ман, контраст ярытаман, яңгілік. Халманге хамма хавасы біла қарайды. Халы көресен, дақшат, сошыларын фонтан. Ой! Ха? Күйді! Нима? Дәзмар! Кен ерлашамыз! Ой! Сошыларым! Ой! Дәзмар! Кеттім оке? Қаға кеттік? Үзет өдізі, өзге каникулда өзім ап үрамен деп. Болды? Ертеден бірге, қар күні, кәйіп қыламыз. Майлы. Бұпты ма? Бұра қар. Дәден келділі? Кәйфетлері қанақа? Білмадым. Дәдеджан, ассалам алейкум. Ва'алейкум ассалом. O'zing yaxshimisan? Yaxshi yuribsan? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Nega kelmaysan? Nega ko'rinmaysan? Ikkinchi kursdan akademik ta'til olding. Akademik ta'tiling ham tugadi. Nega o'qishni tashlab ketding? Dadajon. Bunaqa yurishingni istamayman. Dada, qanaqa yurgan ekanman? Nega sen meni uyaltiryapsan, qizim? Dadajon. Seni kelajagingni o'ylayapman, qizim. Men seni bu yerda sanitarka bo'lib ishlab yurishingni istamayman. Sal praktikam oshsin deb ishlayapman. Onang yaxshimi? Yaxshi yuribdimi? Bugun oylik oluvdim. Mana. Rahmat.
Bugun mana moylik olaman. Mayli. Kasallaring kutib qolishdi. Ko'ryapsanmi, Qobil? Kimga sakrayapsan? Men senga sakrayapman. Bor yo'qol damin ol. Nima? O'rda urishasan. Menga qara. Anchadan beri yemagan ko'rinasan, baqaloq. Endi o'lasan. Nima? Yirtama. Ke. Nima? Ke. Baqke. Ke. Davay, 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 bo. Nima? Ke, urishasan. Ur. Nima? O'pisib qacho chaladi qara. Ну что, Абдулла, ты меня проводишь? Бобти кеттик. Qopsan-u, o'rto. Sayram, to'xta, ketyapman. Sayram, hech bo'lmasa axlat tashagani chiqqan endi oddiyroq kiyin.
qo'shnilar tushunishmaydi. Ey, menga nima? Ilib olgan narsalaringni qara. Ey, bular san'atni tushunisharmidi? Mana ko'rasan, men hali yulduz bo'laman. Hamma hasaddan kuyib oladi. Bari bir gap so'z qilishadi. Ey, menga baribir. Sen ularni bilmaysan. Ey, gapirsa gapirursin. Qancha ko'p g'ibat qilsa, shuncha ko'p gunoh to'kiladi. Agar bo'lsa. Qoch, tashqari. Qoch, nari turgin. Qoch. Nima baqirayapsan? Sara, nima xafa bo'ldingmi? Sani qalbing go'zal. Ajoyib insonsan. Qo'y, o'rtajon, xafa bo'lmagin. Chiroyli yigit ekan. Nimasi chiroyli? Sen o'zingga qara, qanaqa go'zalsan. Ular bizga qaramaydi-da. Qarashmasa qarashmasin. Bizga baribir. Menga baribir emas. Hali ko'rasan. Yulduz bo'lganingda mana men degan yigitlar o'zini oyog'ingni tagiga tashiydi. Voy, chop-chop kelishini qarang. Sog'inganda. Voy, anchagina to'lishibdi. Voy, bu uginang o'rgulsin. Shundoq sog'indimki, shundoq sog'indimki. Assalomu alaykum, doktor. Xo'p, yaxshi bo'ldingizmi? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, Bujon. Bujon, men keldim. Nimaga kelding? Ha, sog'inib ketdim men sizni. Voy, Moskva degan joydan, ha? Bu uyni nima aloqasi bor ekan Moskva turgan joyda? Bu qo'ysangiz-chi. Shunaqa ham. Men sizni shunaqa ham sog'inib ketganmi? Ha. Qo'y, gapirma, gapirma. O'pishing ham kerak emas. Bo'ldi bu jon, bo'ldi. Bu, xafa bo'lmasangiz-chi endi, men sizni shunaqa ham sog'inib ketdimki. Sog'inganmiz. Bu jon. Ha. Men sizni eng yaxshi ko'rgan shokoladingizni olib keldim. Qarang. Voy. Voy, bo'linga bu uyim haqindir. Bu uyim haqindir. Esanaman keldingmi, bolam? Hay, menga qara. Voy, bu joning o'rgusin. Hay, to'g'ri vaqti keldi. Passang-ku, to'lishib. Voy, keling, Kamilaxon. Bu meni nevaram. Aytgandim-ku sizga. Kecha qiz. Moskvada moriyaklikka o'qiyapti. Keling, ona qizim, keling, tanishib qo'y. Bu qizim meni davolayapti. Qo'li biram yengil, buvisi o'rgusin. Ajoyib qiz. Olib keling, bola. Men bora qolay. Yo'q, borishim kerak. Ay, menga qarang, Kamila xola. Bir pasdan keyin kirarman. Mana shunchi? Yo'q, ola olmayman. Men xafa bo'laman. O'rtoqlaringiz. Kechirasiz, xolajon, ola olmayman. Yo'q, rahmat, ola olmayman. Abdullajon, olib kelgan. Juda yaxshi. O'zing ber, kerak emas. Menga qarang, qizim. Kechirasiz. Abdullajon. Ajoyib qiz. Zo'r qiz. Assalomu alaykum. Boya ko'rishuvdik. Kechagi gap uchun uzr so'ramoqchi edim. Bo'ldimi? Olib borib qo'ysam devdim sizni. Yo'q, men o'zim ketaman. Diana. Да, слушаю. Qayerdasan? А, это ты? Я в Туркуазе. Men hozir boraman. Всё, я тебя жду. Давай.
Спасибо большое. Ну почему ты себя так ведешь? Не звонишь, не приезжаешь. Я понимаю, у тебя болеет бабушка с дедушкой, но они же старики. Че, Ана, бар, наряка тушь. Что? Тушь, наряка тушьке. Почему? Потому что тушь. Узбечек я прощаю морген воген. To'xta. Bas amalga gaplashishim kerak. Mana gaplashadigan gapim yo'q, qo'yib yubor. Men sovchilarim qaytarib olibman. Ha? Kimsan o'zi? Nimaga qotib ketasan, ha? Qo'lim og'riyapti, qo'yib yubor. O, menga qala. Bavrmanligi bo'lasan, eshitdingmi? Ha? Ko'r aytibsan. Qo'li qizining kim bo'lardi? Mendan boshqa. Nima? Ha? Onamni ko'zi nimaga ko'r bo'lganini unutdingmi? Yo'q, hozir bir so'lama. Sen qayiqda uchirmaganingda. Hozir o'zingni ko'zingni o'yib olaman, Mero. Tegmang. Nima ko'rmayapsizmi? Shundoq ham xudoim urib qo'yibdi-yu uni. Zo'r bo'lsangiz, o'zingizga o'xshaganligi kuchingizni ko'rsating. Kasalga emas. Bu yerda boshqa qorayni ko'rma. Tushundingmi? Uylangan kelgan bo'lsa, boshqasini qidir. Bu Zaynat. Tushundingmi? Gapir. Tushundim. Bu boshqa gap. Shu vazira juda ham g'alati xotinda. Juda ham g'alati, g'irt egoist ekan. G'irt egoist gapiring qo'shni. Egoist nima deganingiz? Faqat o'zini o'ylaydigan odammi egoist deydi. Hamma illat onasida. To'ppa to'g'ri. Bir ham mazali ovqat qildim, oyijon. Yesangiz og'ziz derib ketadi. Qornim to'q dedim-ku. Mani qo'lim qaytarmay, oyijon. Ha, shuni ayting. Mazalimi? Bo'lmasa endi, mani ichidan bir qoshiq tilasiz. Oyijon, qo'limni qaytarmay, iltimos. Hech bo'lmasa bir qoshiq yeng. Man uchun, oyijon. Qo'lim bo'ladigan bo'lsa. Hozir qo'yaman. Meni hech qachon baxt ochilmaydi. Shundoq qiz qari qiz bo'lib uyida o'tirib qoladi. Eskilar tengi chiqsa tekin berish. Ha, bilasmi? Bugunchi bizni klinikaga biram ajoyib ayol yotib. Shunga teng ko'rdingizmi, a? Ha, nima qildi? O'g'lingiz ham jamanman degan yigitlardan emas, o'rgiray. Oyi, bilasmi? Bugun bizni klinikaga bir ayolni yotqizishdi. Shunaqa ham ajoyib, shunaqangi quvnoq. Yoshlari 80 dan oshgan bo'lsa kerak. Lekin shunaqa ham zo'r, titik. Yana bir qoshiq oling, oyijon. Yo'q, yo'q. Oxir ertalabdan beri tuz totmagansiz, hech nima yemagansiz. Oling. Ovqat yemayman. Oyijon, nima eshitmayapsanmi? Keyin nog'ora qo'qing. Yo'q, eshitmayapman. Essiz yoshligi. Qizining yoshligi bekor o'tib ketyapti. Uvol, uvol. Eshitishni istamayman. Eshitmayapman ham. G'ibat qilishyapti deb o'ylaysanmi? Ha, g'ibat qilishyapti, har doimgidek. Har doimgidek g'ibatchilar g'ibatini qilyapti. Sen o'z hayotingni o'ylashing kerak. Oyijon, nimaga endi faqat meni o'ylaysan? Ertaga o'lganimdan keyin malomatga qolib ketaman-ku. Unaqa demang, oyi, qolmaysiz. Nima debman? Qolmaysiz. Nima noto'g'ri gapirdimmi? Noto'g'ri gapirishyapti. Senga kuyingandan gapirishyapti. Nega shunday demaydi? Mayli, gapiraverishsin, menga baribir. Oyi, men siz bilan qolmoqchiman. It xuradi karvon o'tadi. Chiqqanda barini tushuntir. Tushundingmi? Chiqaman ham, tushuntiraman. Birovlarni ishiga aralashmasin, o'zlarini bilishsin. Bor, tushuntir. Meni yoshligimmi, yoshli desa bo'lar. Alam qilyapti. Shundoq davralarga kirib borsam, hamma erkaklar tappa tappa tashardi. Hozir ham. Voy, yoshligingiz bearmon o'tgan. Bearmon o'tganda. Bearmon. Hozir ham qo'y bersin. Hozir otim bo'lmaydi. Bo'ldi, bas qilinglar. Bo'ldi. Voy. Jonimga tegdinglar. To'yib ketdim. Voy toba. Nima yomon? Qachongacha g'ibat qilasizlar? Insof bormi o'zi sizlarda? Nima yomon? Hech kim g'ibat qilgani yo'q. Hozir qaraqalar. Voy, voy, ketdinglar bu yerda. Voy, o'zingni bilsa. Boshqa joy qurib qo'yganmi? Bidoring o'sib. Nervin nima? Onasi ham o'ldirib.
O bala. Sen ham nerva patologiga keldingmi? Ha, men ham nerva patologiga keldim. Hali ko'p kutasan. Ke. Yaxshi yonimga kelib o'tir. Ha, hayot qanday go'zal. Sen bilan garo o'ynayman. Meniki 3 sekunddan keyin ko'rinadi. Garo o'ynaysanmi? Qani, 5 tasha. Mana qarab tur. 1 2 3 Ana. Ana. Voy. Assalomu alaykum. Voy, amaki, voy. Va alaykum assalom. Voy, meni buvimlar-ku. Menga qara, amaki. Amaki, yuring. Navbatingiz keldi. Yuring. Ukolingizni oling. Eh, nuqul ishi belga tepkani tepkana. Yuring. Buvijon, nimaga chiqdingiz? Ha, toza havodan nafas olib turibman, bolam. Bemahalda nimaga kelding? Sog'inib ketdim. Hozir oldingizga kiraman. Faqat sizga. Toy qo'lini olib ketishga buyurdi. Ay, qo'lim qani? Gapirmay turlaringni ko'ra olmayapman. Nima o'g'irlash kerak u? Qo'lim qo'yvor, qo'yvor qo'lim. Kallangni olgin. Burning to'g'rimi? O'chir. Ay. Maishlarda tushunmayapman. Boru. Hallo, bular tushmasalar. Jam, jam. Bor, bor. Manam kiryaptilar. Buncha yillading-e. Mana bir nima. Sanga nima bor? Bor yo'qol. Qaraga shkap ochiq ekan. Bor ke, topdingmi? Ketvorlaring ketvor. Men o'zim yetib olaman. Bor.
Bujan, mana shu yerda bo'laman? Qizlar, yaxshimisizlar? Biz yaxshi, xo'sh, xizmat. Haligi hamshira Komila qayerda? Komila uyida, nima gapingiz bor, aytib qo'yaman. Xo'p Abdullajon, bu jon haqida xavotir bo'lmang. Rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sizda bir iltimosim bor edi shaxsiy. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Sizlarda bir Komila degan qiz ishlar ekan, hamshira bo'lib. Shuning uchun o'sha haqida so'ramoqchi edim sizdan. Yaxshi insonlarning nazari faqat yaxshilarga tushadi degan gap bor. Yaxshi qiz, ajoyib qiz, lekin bechorani muammolari ko'pda. Onasini ko'zi ojiz. Otasi o'zi yaxshi odam, lekin er-xotin ajrashib ketishgan. Oilaviy muammoni bitta o'zi boshida ko'taryapti. O'zi nihoyatda tirishqoq, mehnatkash qiz. Ishini biladi, uyini, o'qishni esa tashlab yubordi. Shunaqa gaplar. Unga yordam bersa bo'ladimi? Nega bo'lmas ekan? Bo'ladi. Endi qo'limizdan kelgan yordamni qilyapmiz. Lekin klinikamizni o'ziga yarasha ba'zi bir muammolari bor-da. Nima, onasini ko'zini operatsiya bilan davolab bo'lmasmikan? To'g'risi, ko'z jarrohligi bo'yicha biz hali anchagina ojizmiz. Men qo'limdan kelgancha men sizlarga yordam beraman. Men dadam bilan gaplashib ko'raman. Voy! To'xta. Gapim bor. To'xta. Babir mariki bo'lasan. Ovora bo'lasan. Tushingni borib suvga yet. Xo'pmi? Menga qara. Tasavvur qil, o'rmonda o'tiribdi qiz. Shunda atrofiga qo'ppaysan, o'rmonda senga qara. Menga gul kerak. Menga gul kerak, gul. Gul. Voh, mana, buni qara, buni qara. Qalay, zo'rmi? Kartishka-ku bu. Nimasi kartishka? Mayli kartishkam deylik, qara, kartishkada gul. Stil, moda hozir. Yoshlarga modna bu. Tushunyapsanmi? Olga shuni. Yur, nariga qiyur, ketdik. Nimaga tushunmaysan, og'ayni? Axir gulni o'zing olib borib berasan. Shuning uchun odam bashara gul olish kerak dedim senga. Tushundingmi? Men? Ha, sen? Nimaga men? Nimaga men? Sen o'zing bera olmaysanmi gulni? Men kiyimimni qara. Men hozir uni oldiga boradigan ahvolda emasman. Shuning uchun sen olib borasan. Ya sana borishing shart emas. Uyga borib kiyinib kelmasam bo'lmaydi, men uyalaman. O'zing tanlayver. Men hozir. Здравствуйте. Вам цветы? Да. У вас есть орхидеи? Да. Можете посмотреть и выбрать. Вот, пожалуйста, здесь орхидеи. Гладиолусы. Можете посмотреть и выбрать цветы на любой вкус. Выбирайте. Вот это. Эй, топтым! Мана топтым! Мана вона кара! Гул мусан гул! Хакики гул! Калей, яхтыма! Эй, бомиду! Машина сен... Men o'zim olib chiqib beraman, 9-chi etajga bo'lsa ham mana shuna qilib olib chiqib beraman. Yana nima kerak senga? O'rtoq, olgin shuni. Mana qara, etib ketganlar ham bor ekan. Qara, qara, Afrikadan kelgan ekan. Yo, bo'lmaydi. Нет? Нет. Men seni gul dedim. Gulga boqmadim. Sena roparangda gulni xolatang. Balkim davom etarmiz oyi? Men tayyorman. Xayolimga hech narsa kelmadi qizim. Nimalar deyapsiz oyi? She'rlaringiz biram ma'noli. Bunaqa she'rlarni hamma ham yozavermaydi. Bo'la qoling. Senga ma'noli bo'lib ko'ringan. Qani edi men ham sizga o'xshaganimda. Biz hozir mashhur bo'lib ketgan bo'lardik. To'g'rimi oyi? Bu qo'shnimiz Sara bo'lsa kerak, oyi. Bor, ocha qol.
Salam aleyküm. Assalamu aleyküm. Komilamsız. Bu dostumdan Gül. Kaysi dostuzdan? Abdülle'den. Abdülle? Abdülle. Kanak Abdülle. Abdülle. Siz adaştiyiz. Uf, şu eşik. Abdülle'den doğru geldim. Ma hiç kanak Abdülle'ni tanımıyım ben. Bu güller sizge cüde yemmez. Uzun telle gelmez. Bu sizge merhamet. Yok, kanak abdülle sizi. Olin, olin. Gereyemez. Zor kız eke. Aldı mı? Hı hı. Hı? Hı? Oh. Zoramas eken kızı. Doğru oğlum. Adamlar yordam veriş gerek. Lekin seni oylagançalik emas. Xotam toyligini ham chek-chegarasi bor. Ertani o'ylamay ish qilish tanazzulga olib keladi. Oğlum. Men bu darajaga osonlikcha yetishganim yo'q. To'g'ri. Qizga yordam berish kerak. Buni bilaman. Pul kerakmi? Pul beraylik. Doktorlar bilan gaplashish kerakmi? Gaplashaylik. Lekin undan ortig'iga kuchim ham, vaqtim ham yo'q. Oğlum. Kapkati yigit bo'lib qolding. Dadanglarni ishlarini qo'lingga olishing kerak. Sen bilsang, birovlarni o'yla, dadangni qiynayapsan. Bo'ldi endi. Narman loqat yeb bo'ladim bu uyda. Ketdim men bu uyning yoniga. Qachon qarasang nasiha. Ben ahmoqman desem, sen benden hem ötüp gitken ahmoq ekansan. Şu qilgan işin yaxşı mı? Qanaq odamsan o'zi. Leyman, sen gapiryapman? Ana, ana çıktı, aytib ko'rsam bo'ladi. Hovliqma ey. Esingda mı yoshligimdagi qaysidir bir tug'ilgan kuningda shamlarni o'chira olmay rosa yig'lagandik. Nishonlash. Hammamiz maza qilib kulgandik o'shanda. Ishxonada ham nishonladingmi? Nishonlamay bo'ladimi shundoq qizi tug'ilgan kunda? Kimsan Komilaxon ha? Bilasanmi onasi, qizim san borib marojni olib kelgin. Xo'p bo'ladi dada, hozir. Bora. Har doimgidek shokoladli, mevali, qaymoqli topdim. Ha. Yaxshi, men ketdim.
Yaxshi yuribsanmi, tuzalibsanmi? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Sen meni qo'yatir, xotin. Qizimizning ishlari uncha yaxshiga o'xshamaydi-ku. O'qishini tashlab, hamshira bo'lib ishlab yurganidan xabaring bormi? Nima, o'zingga bir umr qaratib o'tirmoqchimisan? Voy. Kelajakda nima bo'ladi? Bilib qo'y, ovora bo'lasan. Men qizimni bunaqa yurishiga yo'l qo'ymayman. Bu nima deganingiz? Dadajon. Kel qizim. Oyi. Men senga sovg'a olib keldim. Qochib ko'rmading ham. Nima bo'ldi? Oyi. Yoshingni esladik. Rahmat dada. Mazasi. Nima bo'ldi oyijon? Nima bo'ldi sizga ayta qoling. Nimaga yig'layapsiz oyijon? Yig'lamang oyijon. Yig'lamang. Ayting oyi. Nima bo'ldi? Men o'zim emas, qalbim yig'layapti qizim. Kim sizni xafa qildi oyi, mammo? Dada, oyim nimaga yig'layaptilar? Bo'ldi qizim, ketamiz. Dada, yaxshi qoling dadasi. Sarkiyara uyg'otsang bo'lardi-yu. To'polon qilmay yursanmi? Uydagilar tinchmi? Sizsiz uyda tinchlik yo'q. Shunaqami? Kanikulda shatalayapti. Voy, san bechoraga qiyin bo'pti-da, ha? Ishonmang bu gapiga, gapiraveradi. Hamma kelgan, hammalar ham shu yerda. Yuring tezroq, yura qoling. Ovora bo'lishadigan bo'lib qoling, bu jon sizga. Yo'q, kelmayman, bolam. Ha, kelmaylar, kelmaylar. Xuddi yo'llarda qiynalib qoladigandek. Ana. Chiqim bo'ja. Sanalodan aylanib. Amaki? Amaki sizga nima bo'ldi? Amaki, amaki qo'rqitmang meni. Ko'zingiz ochiy amaki. Biror nima deying. Aravachada o'tirsangiz ham mayli. Urushmayman. O'lib qolmay amaki. Ushada o'rnalaringni. Hali bu dorilarni ichmaganmidingiz? Bu nima qilganingiz? Shuncha paytdan buyon ichmay yurganmidingiz? Ichib nima qilaman? Hech kimim bo'lmasa. Hech kim oldimga kelmasa, bora.
Onajon, ertaga o'rningda ishlab tur. O'tgan safar ham seni o'rningda ishlagan. Oyim mazalari yo'q. Chiqa olmasam kerak. Shunaqa-da. Keldi. Salla kemiyi digendilerin. Vay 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 Abdülle, Can Abdülle. Maşinelere top kar Abdülle. Vay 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 Abdülle. Tamam sen ne? Vay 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 Abdülle. Nasıl kutladın diyoruz ya? Kaleyse. Hey yürülerin geldi. Sekiz tanrı mı yiyor? Bana diyen olsun. Koreli bu mesaf kaleyi. Zaten peşim buldu. Salla kitullerin. Ben uzun şokramdan gittim. Aperatif ne bolle? Sen çi hop ketdi. Ha, turama, yetib olamiz. Bos. Kere. Ma o'ylashimcha, pastga tushgandan keyin o'shatdan dacha olamiz. Ne kesenchenda? Nuqul o'tirgan, o'tirgan enso qotir. Dam olishga kelganmiz-da, yo'q bu yoqqa. Jam, jam. Yana qichit olsammi? O'tirishini qaragan, o'zini olib. Ey, o'tirmaydimi? Sekinroq gap. Sen do'st yo'qmayapti. O'tirmaydimi? Sekinroq yo'qda. Nima keragi bor shuni? Aralashib. Nega itarasanmi? Biz bu yerga dam olgani kelganmiz. Dam olib. Dam olgani. O'tirmaydimi? Yo'q, yo'qmayapti menga. Sen kelma yo'q. Yo'q, o'tirsa. Sen nima yaradasan? Nima keragi bor sana? Mana nima aytasan? Nima aytarasan? Ko'tarma menga. Sallanıp ketti. To'xta qizim, nima bo'ldi? Haligi o'zingni qo'lga ol. Aytinglar, nima bo'ldi? Bandalik qizim. Qizim, nimalar deyapsiz? Qola, nima bo'ldi? Bu hammani boshida bora. Bunda chuqurroq gapiringlar, tushunmayapman. Yo'q, qol. O'zingni qo'lga ol. Bu bechora. Bu dunyoda hech kim o'zingni qo'lga ol, bolam. Onangda ajoyib. Voy, voy, nortim sevin. Vazirxon rahmatli, juda yaxshi ayol edi-da. Ha. Ah.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanomina. O'tganlarni Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Allohu akbar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huvallohu allazi la ilaha illa huwa. 'Alimul ghaibi wash-shahadati war-rahmanir rahim. Yusabbihu lahu ma fis-samawati wal-ard wa huwal 'azizul hakim. Sadaqallahul 'azim. Ilohi amin. O'tganlarning ruhi shod bo'lsin. Allohu akbar. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Salomsiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Salom alaykum. Va alaykum assalom. Bandalik ekan. Salom. Bandalik, bandalik ekan. Bandalik. Rahmat. Salomat bo'linglar. Band. Rahmat. Xo'p, xayr, sog' bo'ling. Xo'p, sabr bersin. Xayr. Komila yaxshimi? O'g'lim, har bir odamni gapirishdan oldin maqsadi bo'ladi. Xo'sh, seni maqsading nima o'zi? Maqsadim nimaligini bilmadim-u. Aha. 5 kere 6 30. Lekin va'da bergandim. 5 kere 7 35. Nega endi? Meni hisobimdan 5 kere 8 40. Va'da berasan. 5 kere 9 45. 5 kere 10. Dada. Boylani boyligi qop-qop orttirgan pulidan emas. Ularni ezgu ishlardan bilinadi. Meni shunaqangi aqlli o'g'lim borligini bilmagan ekanman-da. Axir siz meni shunaqa yara tarbiya qilgansiz. Lekin men seni dadangga yolg'on gapirgin deb tarbiyalamaganman. Bir yil mobaynida nima qilib yurganimni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Men senga ishonmayman. Meni kechiring dedi. Men aybdorman. Lekin bu ishlarni hammasini sizsiz bajarmoqchi edim. O'zim qilmoqchi edim. O'zim qiladigan bo'ldim. Dada, karalarimni yodlab bo'ldim. Endi bilard urmaymizmi? Karamni yodlab bo'ldim.
qarang dedi. Men sizga o'zi ochko o'rib beraman. Dada, Abdulla kam sizga yaxshi gapirdilar-yu. Unutib boshqasini toping. Mana ko'ra sevib qolasiz. Mana bitta dugonam bordi. Juda ham chiroyli edi. Bilasizmi? Mana men degan yigitlar unga sevgi izhor qilishgan, lekin uchi o'zidan boshqani sevmasdi. Oq tulpor menga shahzodasini kutardi. Oqibat nima bo'ldi? Shahzoda kelmadi. U yolg'iz qoldi. Unga o'xshaganlar qari qiz bo'lib qolishadi, taqdiri shu ularni. Shunaqa. Abdulla Abdulla, o'tirishingni qara, o'tirishingni qara. Butun dunyoni qidirib chiqdim-ku. Butun olomon seni kutyapti, ey. Nega kulasan? Bo'l, poyga bor. Bo'la qol, tez. Qochqotsan u, bo'l tur. Yaxshimisiz? Bo'l tezroq bo'l. Yepni poyanda. Ketdik, bo'la qol. O'rta iltimos. Bo'l tur. Mana ketyapman. Voy, voy. Qo'y chiqqotsan u, o'rta. Har doim sevilib yuring. O, kayfing o'sh qopti, og'ayni.
Nima kerak bor edi shuni? Qani yur, yur, yur. Nima degan gap bu axir? Kap-katta yigitsizlar o qilib yurgan ishlaring qanchalik noma'qulchilik ekanini tushunmaysizlar. Tungi poyga o'ynaysizlar. Bu to'qlikka sho'xlik. Sizlar nafaqat o'zlaringni, tinch aholini hayotini xavf ostiga qo'yapsizlar. Hali senlarni ketlaringni mo'ychanak tishlamagandi, ha? Hopu, to'g'ri gaplashing. Qanaqa gaplashay, qanaqa gaplashish kerak? Qilib yurgan ishlaring yaxshimi senlarning? Qotilni boylik ko'zlaringni qamashtirib qo'ygandi, ha? Haqqing yo'q qonunni buzishga. Ne to'lkasani, sendan kattasini ham haqqi yo'q. Uyalmaysanmi? Qilib yurgan ishlaringni qara, kap-katta yigitlar uylantirib qo'ysa ota bo'lasanlar, ha? Inson bor misallarda o'zi, bu qanaqa poyga? O'zlaringni o'ylamasang, odamlarni o'yla. Yedirib-ku, oke? Oho! Bu karmagan joyizam qolmapti. Dardingizni menga ayting. Hey! Bor o'zing xonangga chiq. Men odamman. Bizga tekeni o'sha yerda qilgan, jechonga teding. Bir yil ko'rmadim, nuqul urishuras. Bahke! Ha, nima? Yo, birim. Sevganim bor. Bor edi. Xiyonat qilib ketdi. Ularni o'zi hammasi shunaqa. Nechinchi sinfda o'qiydi? O'qimaydi, o'qitadi. Nima? Sen hali o'qituvchingni sevib qoldingmi? Ha? Voh! Dadasi, bugun o'g'lingiz kelgani yo'q. Bo'ldi, vahima qilavermagin. Daler. Kechasi bilan mijja qoqqanim yo'q. Telefon qilsam, telefonini o'chirib qo'yibdi. Ha, bundoq bir gaplashib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Qanaqa odamsan o'zi, ha? Nima, o'g'ling yosh bolami, ha? Yozgi ta'tilga chiqqan bo'lsa, do'stlarini bir yildan beri ko'rmagan bo'lsa, nega xavotir olaverasan? Daler. Menga qarang, baribir gaplashib qo'yishingiz kerak. Men. Nimasini gaplashaman? Nimasini gaplashaman? Nimasini gaplashay? Ya va alaykum assalom. O'g'lim. O'g'lim, bu akis to'g'risida hech qanaqa informatsiya yo'qmi? Ota-onani aldash gunoh. Ovqat yili, ovqat bormi o'zi? Keladi mana pitsasi. Olib kelaylik, yeylik. Qorong' chiqib ketdi-yu. Kula o'tirib bu narsalaringni. Oy, bu jonim ketib ketdi. Bo'pti, men hozir choy qo'yib kelay. Bo'la qoy, ochlikdan o'lib qolaman hozir. Men senga buni surpriz qilmoqchi edim. Lekin hali bitmagan. Kampir qilib qo'yibsan-u. Ozgina yuzlarini yoqtirasan-a uni. Sen jinnimisan? Nimaga endi? To'g'risini ayta qo, yoqtiraman desang, yoqtiraman degan. Voy, nima qilaman? Buni prosta chiroylilik uchun chizib ozgina bilasan-ku mana. Senga sovg'a qilmoqchi edim. Sovg'a degan.
Pizza keldi. Sen o'tirib tur. Voy. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Tuflida kirsa ham bo'laveradi, bo'pti. Pizza keladimi o'zi yo'mi? Voy bu. Bu juda ham zo'r-ku, ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Picasso? A zo'r-ku bu chizganlaring, ha? Qoyilman, qoyilman. Ye? Bu tovug'i qaysi fermada katta qilgansizlar, ha? Bu intellyatsiya. Aha, tushunarli, tushunarli. Menga yoqdi, juda ham zo'r chiqqan. Ha, o'g'lim, bir haftadan keyin Moskvaga ketasan. Nimaga? Klinikaga yordam berishimiz kerakmi? Men hamma jihozlar to'g'risida gaplashib qo'yganman, o'g'lim. U yerda hamma seni poylab o'tiribdi. Men o'zim bora olmayman, chunki bu yerda qiladigan ishlarim juda ham ko'p. Shuning uchun sen borishga majbursan. Rejalarim bor. O'g'lim, inson qo'lidan keladigan yaxshiligini birovlardan ayamasligi kerak. To'xta, to'xta. Bu shilingan, ko'karganlarning hali ham ketmadimi? Lekin bu menga juda ham qimmatga tushdi. To'rt. A bu juda ham tanishmi? Bu senga qarashlimi yo bunga qarashlimi? Ha, bu mana san'at asarimdan. Ha, san'at asari degan? Lekin yaxshi, menga yoqdi. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa men ketdim. A o'g'lim. Oyinga qo'ng'iroq qilib qo'y. O'zim bugun bormoqchi edim. Ha, yana bir gap. Tungi poygalarni bas qilinglar, tushunarlimi? Sizlarni faqat o'zingizlarning hayotingizni, boshqa odamlarning hayotini ham xavf ostiga qo'yapsizlar. Men bunga chek qo'yaman. Tushunarlimi? Bolalilaring o'tib ketdi. Eshxushingizni yig'inglar. Kechir meni Komila, kechir. Kechir Komila, kechir. Kechir. Onangamni kechir. Kechirsin, gunohim ko'p mana. Kechirdingmi mani? Ha. Kechirdingmi mani? Ha, Komila, kechirdingmi? Kechirdim, Azamat.
Azamat. Korktum aman. La bey. Eshitaman. Ha? Assalomu alaykum Ismat aka. Yaxshimisiz? Demak gap bunday. Men o'z sheriklarim bilan gaplashdim. Shuning uchun xavotir olmang. Tez kunlarda klinikangizga men aytgan hamma anjomlar yetib keladi. Juda ham yaxshi bo'pti-da. Qoyilman sizga. Siz xodimingizni malaka oshirishga yubordingizmi? Men ertagayoq Kamila xonni Moskvaga jo'nataman. Siz rozi bo'lgan bo'lsangiz, juda katta savob ish qilgan bo'lasiz. Unda kelishdik. Men esa Abdullajonni uchirib yuboraman. Katta rahmat sizga. Rahmat, rahmat. Bo'lmasa ko'rishguncha. Salomat bo'ling. Yaxshi bordi-ki qizim. Xo'p bo'ladi dedi. Surokini yurgin. O'zingga qara. U yerlarni sovuq deyshadi. Xo'pmi? Xo'p, xavotir olmang dedi. Qaralaring, ukam yugurib kelyapti. Daler. Qo'yma buni. Daler. Jon aka, men bilaman siz nima ketayotganingizni. Yana bir marta telefon qilib ko'ring shu qizga iltimos. Bo'pti. Bo'pti bo'lmasa. Ke qo'y, telefon qilmaylik. Xo'p, aka. To'bolon qilmagin. Kamroq diskotek yaqin. Oyim dadamni xafa qilmang. Yaxshi bola bo'lib yurgan. Keyin kelganimda faqat sen bilan birga bo'laman. Sog'inaman de. So'z beraman. Xo'p, kelishdikmi? Kelibdi quchoqlay. Ha, aytganday, o'qituvchingni xafa qilmagin. Xo'pmi? To'polonchi. Xayr, dadajon. Xayr, qizim. Yetib borishing. Xo'p, xotirami, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi bor. Xayr, Azamat. Yaxshi qol. Albatta. Sen hali muhabbatingni topasan. Xayr. Sara, o'rtojon. Yaxshi boribdi. Sendan bitta iltimosim bor. Mana bu suratlarimni o'sha yerda agar qarsing bo'lsa, albatta qo'yma. Bu yerda meni hech kim tushunmayapti. Talantim uval ketadimi, to'g'rimi? O'zing o'ylab ko'r. U yerda meni albatta qadrlashadi. Imonim komil. Bu yerda bo'lmasa ham, u yerda albatta yulduz bo'laman. Haqiqiy yulduz. Shunaqa? Xo'p. To'g'ri mamaki. Albatta qo'yaman. Bo'pti. Yaxshi bor. Xayr. Yaxshi qol. Bo'pti bo'lmasa. Salut, Kamila. Dobroma puti. Yaxshi qol. Yaxshi bor. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ey, rasmlarimni yo'qotib qo'yma. Yaxshi bor. Manchiman, men qolib ketdim. Men sizlarni sog'inib qolaman. Bo'lmasa yana borib kelasan, xo'pmi? Ey, sekin. Bashanamni pachoq qo'yding-ku. Ey, bo'lsa, bo'lay, vagoningga chiqib. Yaxshi borib kelgin. Xayr, aka. Sizdan chiqmasin. Qara, omon-eson borib kelgindi. Mani, o'tir. Daleri dadamga topshirish esdan chiqmasin. Tashab tur. Qo'ng'iroq qilaman, o'rtoq bo'l. Mani harbiy dengiz sotib keldi. Ko'rishguncha. Alam. Xayr, yaxshi. Bor. Qobil, sen qayoqqa? Sabr, xayr. Thank you.
Naqalay go'zalim vaslinga men yetolmasam. Qora ko'zlaringda o'zimni men ko'rolmasam. Shoshma jonim tingla meni aytar so'nggi so'zim. Sog'inib yashayman men seni yorim. Yana sog'indayin seni doim men kuylayin seni. Meni unutmagin yorim unutmagin meni hech qachon. Menga qarang dadasi. Bitta o'g'lingizga yordam bera olmaysizmi? Axir qo'lingizni qayoqqa cho'zsangiz shu yerga yetadi-yu. Ha, o'zimizni yurtda o'qish qurib qolganmi? Albatta o'sha yoqqa borib o'qish kerakmi? Nimani ham tushunarding, xotin? Erkak kishining ham o'zini orzusi bo'ladi. Ha, mayli, mayragan bo'ldi deylik. Bu yerda nima ish qiladi? Anhorda ishlaydi. Kema beraman, suzib yuraveradi. Sizga hazil bo'lsa bo'ldi. Xotin, men o'g'limiz. O'zga yurtni qiyinchiliklarini ko'rib, mustaqil fikrlaydigan, mustaqil yashaydigan inson bo'lishini xohlayman, tushundingmi? Ana o'shanda o'z yurtini, o'z zaminini qadriga yetadi.
Hop aytaylik ertaga keldiyam deylik. Bir yilga armiyaga jo'nataman. Ha, har kuni tog'arayni ko'tarib borasan-ku orqasidan. Lekin menga mustaqil fikrlaydigan, mustaqil yashaydigan o'g'il kerak. Mana shu albatta bo'ladi. Choydan qo'y. Men Nazarov Daler Ismatovich harbiy dengiz flotida xizmat qilishga va'da beraman. Och ishini. Men senga hali ko'rsatib qo'yaman marflotni. Ты будь осторожна. Ага. Одна не ходи, все-таки Москва большой город. Хорошо. Так что будь осторожна, доченька. Спасибо. Я уже 4-й год на курсах, и то боюсь. Eshitaman. Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom o'g'lim. Hamma kerakli anjomlar yetib bordimi? Yaxshi. Dadajon, menda zo'r yangilik bor. Men o'qishga kirdim. Men orzuyimga erishdim. Dada, eshityapsizmi? Tabriklayman o'g'lim. Tabriklayman. Men senga ishonardim. Barakalla ota o'g'il. Rahmat dedi. Tabriklayman. Tabriklayman. Xayr. Xo'p. Alo. Александр Сергеевич, огромное вам спасибо. Thank you.
Uyga ketaylik. Agar o'g'il ko'rsak, ismini Anis qo'yaman. Qo'yilma, o'shamiz zo'r bo'lganga o'xshaydi-a. Ishtaha ham ochilib ketdi. Daler, ichidagi oq choymi, ko'k choymi? Senga ham choy quyib beraymi? Choyxonachi Abdulla turibdi-ku, amaka. Qani, quydan choychi? Ma, menga ham quyib yubor. Ana, merosxo'ring ham keldi. Omis mo'g'lisi? Voy, voy, voy. Ya qo'yilman. Pahlavon-ku bu bola. O'rta. Qalaysiz. O'pke bo'layni biz ham bitta ko'taraylik. Yaxshimi? Mayli. Kemasa o'zimiz boramiz de oldiga. Qani, pahlavon. Voy asal. Sekra. Qani? Ndora kechi. Ye qo'yilman. Mana bu yerga mo'ylo bilan soqol kerak. Mo'ylo kerak, soqol kerak, soqol kerak. Qara, men qara. Qo'y, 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 qo'y. Ha, qo'lingni ol, nimaga qo'rqasan boladan? Oy, toy, chaq, men. O'rta, senga rosa havasim keldi. Uylanaman. Ertaga yo'q. Kemanga. Ey, una qaramalaring, ko'zlaring tegadi. Molodets. Samolyot. Samolyot. Otog'at. Qo'yilma, ko'tarmaysanmi balaroqni? Otog'im. Qali shu jajji qo'llari katta bo'lsa, yoningga kiradi o'rta. Hayotni har bir onidan orom olib bor, zero kuylaganmiz yo.